yon atrof qo'shnilari, mahalla kuyi tinch, shinam, zo'r joylardan ham uyi chiqsa, tezroq ko'rsating, bizga mahallasi qiziq deganlarning diqqatiga, masjid pastimizda 400 metr pastginasi bo'lib turibdi. Bemalol 5 mahal namozingizga ham peshkom chiqib kelsangiz ham bo'ladi. Maktab bog'cha ham yonginasida tushib aynan shu 6 sotuvli hovlimizni reklamasini qilib bermoqchimiz. Mahallasiga gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli. Bir tekis asfaltdan chiqqan, yo'l yuziga tushyapti. Eng qizig'i mahallada bo'tida 15 ming, 16 ming, bir xil 17 mingdan ham uyini, yerini sotib turgan payt yer hisobida Xudo xohlasa shu uyimizni ko'targaniga, Xudo xohlasa 89.200 dollarga savdolashib qo'ydik. Qo'ldan kelgangacha 17 metr fasadiga ega, 45 metr uzunasi tushayotgan shu hovlimizni ostida ko'rsatib beramiz. Mahallani ko'rib turibsizlar-ku. Hamma bola maktabdan kelyapti. Suv, svet, gaz, internetlardan, kanalizatsiyalardan hech qanaqangi muammogarchiligi bo'lmagan. Kadastr dokumentlari 100% to'g'ri bo'lgan. Aynan shu hovlimizda Xudo xohlasa sizniki bo'lishi mumkin jigarlar. Yer hisobida baraka bo'lib ketadi. Xudo xohlasa 3 xona hozirgi paytda binosi ham mavjud. Uy egalarida o'zbekcha yashab turgan uy bu. Lekin Xudo xohlasa qo'ldan kelgangacha savdolashib qo'ydik. Bu bozor. Savdolashadigan, gaplashadigan joy bo'ladi. Pastki raqam orqali telefon qiling, gaplashib, qo'ldan kelgancha kelishib ko'ring. Toshkent tumani Guliston MFEda joylashyapti jigarlar. Chuqurroq orientirlik joylar tushuntirib beraman. Botiratchig'och ko'pchilik biladi. Botiratchig'ochdan 1 kilometr tepaga ko'tarilganingizda masjid keladi. Shu masjid sal pastrog'idagi aynan shu uyimizda Xudo xohlasa hammalarni kutib qolamiz.